bitta mijozimiz yangi benzapil olib ketgan, yurmay qolgan. Yangiligida yurmay qolishining asosiy sababi perlava to'p qoladi. Ya'ni siycha qo'llanib qoladi, yo moy ko'p qo'shiladi, yoki patsos tortilgan holatda qolib ketadi ko'p holatlarda. Hozir shuni ko'rasizlar, perlava to'p qolgan holatda nima qilish kerak? Motopilani teskari qilasiz, zajganiyani o'chirib qo'yasiz. Bo'lmasa tok bersa yonib ketishi mumkin arres. Teskari qilingan holatda tortasizlar. Ko'ryapsizlarmi? Gilzaning ichiga benzin to'lib qolgan. O'shani yaxshilab chiqartirish kerak. Bunaqa holat ko'pincha nimada bo'ladi? Patsos tortilib qolgan holatda bo'ladi. Bu narsa bir marta tir qildimi, sirazi qaytarish kerak orqaga. Svicha ham qo'llanib qolgan. Svichani quroqlatdaga artorasizlar, endi ozlatib perchaskaga artib o'shaning uchun. Endi svichani joyiga qotiramiz. Yangi benzapila olganlarda ko'p uchraydigan holat. Bu yerdan kulchatildan yoqasizlar, patsos shu holatda turaveradi. Gazni mana ko'rishingiz mumkin, oyoq bilan ozroq ko'tarib ushlab turasiz, yurib olguncha. O'chirasiz, yoqasiz, patsos har doim endi bunday turaveradi. Bir tortasiz, gazni bosish shart emas endi. Yengil, kuch bilan tortish ham shart emas. Patsosiga e'tibor berasizlar. Ko'p holatlarda uchraydi. Yangi olib ketishadi, brak deb o'ylashadi yoki yaxshi emas deb o'ylab qaytarib olib kelishadi. Shunaqa holatlarga e'tibor berasizlar. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa bitta like bosib qo'ying.